Xo'sh, o'rtoqlar. Mana manga hozir magazinga kirib oldim. Pastda yana stijinka olamiz endi cho'nchakka qarab har doim. Endi qotgan ishlar vaqti o'tib tushyapti. Bu haqiqiy snijinka bo'pti. Mana haqiqiy snijinka tualetni bu magasi bo'pti mana. Insof ham qolmabdi sizlarda o'zi uje. Mana qaranglar mana. Butun oxirigacha. Sizlar aytishinglar mumkin apparat chaynavoribdi, lekin apparat chaynagani bilan bularni o'taka degan narsalar bor. O'sha mana nima ahvol bu endi mana. Ko'ryapsizlarmi nima bu? Qanaqa bu? Tushunmadim bu, vafshi bu. Ha, qarayli, insof ham kerak desa bu. Qora xalq o'zi shuni ham zo'rg'a yuribdi, bechoralar kesak gapirib yurganlar aytmasa u. Ha, qarayli, nima bu mana? Polni bu, snejinka, haqiqiy snejinka qor parchalari bor. Nomingizga mos ekansizlar o'zinglar, mana. Hamma yo'q mana. Bitta, mana hozir yana bittasi mana. Nima bu mana? To'kilib tushyapti u. Shu ham insofdanmi shu qotgan ishinglar, qarayli. Keyin yig'ilasizlar, bu konkurentlarni ishi, nomingda deb. Mana hozir olib keling. Rastiyani sizlarni mahsulotni olib yuradi. Bir mundo chiqardi. Endi ichida bo'lmadi u shu. Qotgan ishinglarni qarayli. Insof ham kerak edi mundo sal. Gapirishinglar mumkin, hali puling bo'lsa tuzroq nomiysanmi deb. Gapirish olsam. Mana. Nima bu? Nima bu ahvol? Bu sizlarni narsanglarni o'zi to'g'risida o'zi o'rta hol, anaqa kambag'al aholi olib yurgan narsa. 12 ming so'm turadi shu. Mana to'xtamayapti mana. Mana. Nima bu? Nima ahvol bu? Sizlarga vashib qoyil qolmadim lekin bu. Qotgan insof bilan deb pulinglarni halollab topmaysizlarmi? Mana hozir yana bittasini ochaman mana. Aldayotgan bo'lsa desanglar mana. Mana o'zim bunaqa narsalarga o'zi hayron qolardim. Rostdan shunaqamiki mana. Mana yangi pochka. Insof bo'shim nol. Bu korrupsiya bo'lib ketgandan to orqani artadigan qog'ozgacha korrupsiya bo'lib ketdi o'zi. Mana. Nima bu ahvol bu mana? Hamma yosh mana hozir gelib tasmo ochana. Bitta blok hammasi shu ahvol. 12 ming so'm turadi mana shu bitta blok. Mana. Ya qoyilman lekin bitta sal anaqasi bor ekan lekin. Sal par shunga. Mana. Haqiqiy lekin snijinka bu. Qor parchalariga aylanmoqchi bu. Ey mana mana. Ha bo'ldi mana. Bu ham tuzib o'tsam uje bolalab chiqib ketdi orqasidan. Mashina iloji bo'lsa tarqatib yuboringlar. Ko'rsin, o'shanga qarab ishlasin, zora o'zgartirsa, kasb qilsin mahsulotini. Insof bilan de.